2020 yıl 20 Mart 16:00 holatiga O'zbekiston Respublikasida kasallanganlarning umumiy soni 33 tani tashkil etdi. Mana shu aniqlangan bemorlarning barchasi o'sha xorijda bo'lib kelgan. Istanbuldan, Parijdan, Dubaydan va Londondan uchib kelgan 4 nafar bemor bilan keyinchalik muloqotda bo'lgan shaxslar. Qo'shimcha boshqa bir aytaylik guruhlar orasidan, boshqa bir aholi qatlami orasidan kasallikka chalinganlar aniqlangani yo'q. Kasallik qo'zg'atuvchisi aniqlangan shaxslarni barchasi kuzatuv ostida. Ba'zilarda hatto hech qanaqa klinik belgilar yo'q. Faqat o'sha ulardan olingan namunalar virusologik tekshiruvdan o'tkazilganda kasallik qo'zg'atuvchi virus organizmda borligi aniqlangan. Demak, biz kasallikka chalinganlarni, o'sha kasallik virusini yuqtirib olganlarni hali klinik belgilar namoyon bo'lgunga qadar aniqlash, alohidalash imkoniyatiga ega bo'lganmiz. Bu ijobiy ko'rsatkich deb baholanadi. 2020 yil 20 mart 16:00 holatiga 3280 nafar O'zbekiston fuqarosi tibbiy kuzatuv ostiga olingan. Barcha tadbirlar amalga oshirilyapti. O'ylaymizki, biz bu ko'rsatkichlarni muntazam sizga xabar berib boramiz. Eng asosiy jihatga e'tiboringizni qaratishni xohlardikki, u ham bo'lsa kasallik keng aholi qatlamiga chiqib ketgani yo'q. Biz ularni bir muncha jilovlashga musharraf bo'ldik. O'ylaymizki, bu tadbirlarimiz, ya'ni o'sha kuzatuv jarayonida yana bir necha bemorlar aniqlanishi mumkin. Eng asosiy maqsadimiz ularni kasallikni erta bosqichida aniqlab, kuzatuvga olib, kasalligi tasdiqlanadigan bo'lsa, u holda davolash muolajalarini o'tkazish. Bu o'zini oqlagan epidemiologiyani oltin qoidalardan bittasi. Asosiy e'tiborni biz hozir kasallik manbayini jilovlashga qaratganmiz. Qachonki biz o'sha kasallikka chalinganlarni to'liq aniqlab olsak, shundagina biz xotirjam aholimiz kasallikni kirib kelishi va tarqalishni oldini olish bo'yicha tadbirlarni o'tkaza borib, epidemiologik barqarorlikni ta'minlashga tayyor, shunga erishdik degan xulosaga kelishimiz mumkin bo'ladi.